6-8 may kunlari poytaxtimizda Markaziy Osiyo jurnalistlari forumi bo'lib o'tadi. Unda qo'shni davlat jurnalistlari bilan bir qatorda Fransiyadan 10dan ortiq ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishi kutilmoqda. Bu haqda Fransiyaning ommaviy axborot vositalarini rivojlantirish agentligi loyihalar koordinatori Timote de Mayer O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetida bo'lib o'tgan uchrashuvda ma'lum qildi. O'zbekiston Milliy media assotsiatsiyasi boshqaruv raisi, UzJoq rektori Sherzodxon Qudratxo'janing so'zlariga ko'ra, kutilayotgan forum nafaqat O'zbekiston, balki Markaziy Osiyoda media sohani rivojlantirishga katta hissa qo'shadi. Shuningdek, Fransiya bilan jonli muloqot maydoniga aylanadi. Fransiyada ham, O'zbekistonda ham, Markaziy Osiyo davlatlarida ham o'xshash jarayonlar bor ekan. Ya'ni o'sha bugungi kunda so'z erkinligini yanada rivojlantirish. Ikkinchi juda muhim masala bugun mana globallashuv sharoitida kechayotgan o'zgarishlar. Mana masalan, sun'iy intellektni bizni ijod sohasiga kirib kelish. Ikkinchisi transformatsiya jarayonlari. Bu konvergent jarayonlar, raqamlashtirish, mana digitalizatsiya. Fransiya, O'zbekistonda bu bo'yicha juda bir xil ekan. Demak, bizda bir xil muammolar bor. Uchinchisi bu fake newslar, ya'ni yolg'on xabarlar va fact checking qilish, ularni tahlil qilish, ularni ko'rish, o'rganish. Va to'rtinchisi juda muhim jihati, biz shu fursatdan foydalanib Toshkentdagi platformada, maydonda bundan buyog'iga O'zbekiston va Fransiya jurnalistlari o'rtasida, Markaziy Osiyo jurnalistlari o'rtasida hamkorlik uchun bir unumli, samarali platformani tashkil etish. Uchrashuv davomida forumni Zoom formatida ham tashkil etish taklifi berildi. Bunda Milliy media assotsiatsiyasi barcha tashkiliy ishlarni o'z zimmasiga olishini qayd etdi. French Embassy in Uzbekistan. Fransiyaning O'zbekistondagi elchixonasi bilan hamkorlikda malaka oshirishdagi ehtiyojlar va kamchiliklar hamda kuchli va zaif tomonlarini aniqlash uchun Markaziy Osiyo jurnalistlarini yig'yapmiz. Fransiya media sohasining dunyo bo'ylab rivojlanishiga e'tibor qaratmoqda. Shu jumladan Markaziy Osiyoga ham katta qiziqish bildirmoqda. Mazkur forum shu qiziqishning dalilidir. Forum doirasida master-klasslar tashkil etilishi kutilmoqda.